Ko'p mashinalar sotilyapti, kelyapti, yana sotyapti, o'lyapti shunday. Mana yana bir obzorlarni qo'yib o'taman. Ko'plar bosh to'lab arzonlardan bo'lsa, mana 10 million so'm pulib kelasiz, 2 million 900 ishlab chiqarilgan mana Nexus 300 minib ketasizlar. Diska, piska hamma narsa qilib qo'yilgan. Undan keyingisi mana 10 million so'm pulib kelsalar, bu mashinamizga minib ketasizlar. Mana avtomat korobka, mana Nexus 3larimizda, benzinda mana gaz pas qo'yilgan, kraskalar toza. 12 million so'm bosh to'lov olib kelsalar, mana 2020-yil Ravon Cobalt'dan minib ketasizlar. Bosh to'lovi. Undan keyin 7 million so'm pul olib kelsalar, mana kraskasi top toza 2022-yilda ishlab chiqargan Damas'dan olib ketasizlar. Bosh to'lovi yo'q, 7 million so'm faqat nomer oformini qilib ketasizlar. Undan keyingi mashinamiz mana 2020-yil Nexus 3larimiz bor, mexanika. Bu mashinamiz ham bosh to'lovi 20 million so'm. Hamma xarajatisiz minib ketasizlar. Mana Cobalt'larimiz, bu Cobalt'larimiz sotdik 10 millionga chiqargan Cobalt'larimiz. Undan keyingisi yana avtomat korobka Nexus 3larimiz bor. Buni ham 10 million so'm, bu ham 11 million so'mga minib ketasizlar. 20 avro avtomat korobka mana Cobalt'larimiz bor, Ravon. Yana undan keyin mana qora svetda ko'plar so'rayapti, 13 million 14 million so'm pul olib kelsangiz, mana 21 ga 22 ga mana polni navorot qilingan avtomat korobka Cobalt'larimiz bor. Mana Spark'larimiz bor, mana bosh to'lov mana 11 million, 11-12 million so'm minib ketasiz. Bemalol kelaveringizda, manzil Surxondaryo viloyati Angor tumani Jarqonov Perkusga xohlagan mashinamiz bor. Xohlagan viloyatga chiqarib beramiz. 10 million 12 million bosh to'lov evaziga. Tezda shoshiling mana aka.